O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi bilan so'z erkinligi kafolatlangan. Ochiqlikka, jamoatchilik nazoratiga otlangan har bir fuqaro birinchi navbatda bu faoliyat katta mas'uliyat ekanligini, uni suiiste'mol qilish og'ir oqibatlarga olib kelishini, shuningdek, qat'iy javobgarlikni talab qilishini tushunishi lozim. Shu bilan birga ochiqlikni niqob qilib olib, xalq ishonchini oson pul topish manbai, davlat idoralari hamda huquqni muhofaza qilish organlariga tahdid qilish quroli, jamoatchilik nazorati institutini omma kayfiyatiga ta'sir qilish instrumentiga aylantirib olganlar ham yo'q emas. Elita Media mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli Taftish uz vakillari yuqorida ta'kidlaganimizdek, jamoatchilik nazorati kabi adolat pardasi niqobi ostida jinoiy guruh tuzib, tovlamachilik va firibgarlik sodir etib kelganlar. Bular: jinoiy guruh yetakchisi, Taftish uzning norasmiy rahbari, 1988-yilda tug'ilgan G'ayrat Abirayev, jinoiy guruh a'zolari, muxbirlik lavozimlarida ishlagan 1992-yilda tug'ilgan Azizjon Yo'ldoshev, 2000-yilda tug'ilgan Sardor Hamidov, 2006-yilda tug'ilgan Marjona Eshquvvatova hamda 1998-yilda tug'ilgan Dilshod Nishonovlardir. Jinoiy faoliyatini daromad manbaiga aylantirib olgan Abirayev boshchiligidagi jinoiy guruh murojaatchilarni aldash bilan bir qatorda fuqarolarni obro'sizlantiruvchi yoki boshqa usulda sharmanda qiluvchi videolarni tarqatish bilan tahdid qilib yoki shunday videolarni internet orqali e'lon qilinganidan keyin o'chirib berish evaziga fuqarolardan pul talab qilish bilan shug'ullanib kelgan. Ya'ni kelib tushgan murojaatlarni yoritganligi uchun bir tarafdan mablag' olgan bo'lsa, tayyorlangan materiallarni o'chirib yuborish uchun ikkinchi tarafdan pul talab qilishgan. Joriy yilning noyabr oyida jinoiy guruh a'zolari Yo'ldashev va Nishonovlar jinoiy guruh rahbari Abirayevning topshirig'iga ko'ra Chilonzor buyum savdo kompleksi rahbariyati bilan mazkur hududdan do'kon sotib olgan fuqaro o'rtasidagi kelishmovchilik haqida bozor ma'muriyatini obro'sizlantiruvchi video lavha tayyorlab, joriy yilning 5 dekabr kuni Taftish uz YouTube kanaliga joylashtirilgan. Bizani bozor hududiga Taftish uz muxbirlari keldi. O'rganish davomida biza hamma hujjatlarni asoslantirib berdik ularga. Ularni so'ragan barcha savollarga javob berildi. 3,5 soatcha съёмка bo'ldi bozor hududida. Keyin joyiga chiqib ham ularga ko'rsatib berdik, qaysi magazin qayerdaligi, u magazinlarni hujjatlari, hammasini keltirib berdik, ko'rsatib berdik. Keyin ketishdi. YouTube ijtimoiy tarmog'ida Taftish uz kanali orqali o'sha jurnalistik tekshiruv videolari tarqatildi, qo'yildi, ommaga havola qilindi. U yerda umuman montaj qilib, ko'p joyini olib tashlab, aksionerlik jamiyatimizni obro'sizlantirishga, uni sha'niga putur yetkazadigan ko'p noto'g'ri ma'lumotlar ketgan. Vaholanki, tadbirkor va bozor ma'muriyati o'rtasidagi ziddiyat allaqachon sud organlari tomonidan ko'rib chiqilib, qonuniy qaror qabul qilingan. Taftish uz ommaviy axborot vositasi vakillari buni juda yaxshi bilishgan, lekin murojaatchining mablag'i evaziga material bir tomonlama yoritilgan. Shundan so'ng Abirayev jinoiy guruh a'zolaridan biri Sardor Hamidov orqali bozor ma'muriyati bilan bog'lanib, videoni o'chirib berish uchun 40 million so'm pul mablag'larini ta'magirlik yo'li bilan talab qiladi. Birdaniga kiritamiz, bu siz bilan bizlar o'rtamizda bekor ishonch tushuni qilingan. Summasi necha bo'larkan? Summasi 40 million so'm edi. Bir minutlik videomi? Yo'q, umumanda narigi video bilan bog'liq masala o'shanda. Bu video Hangi videoni o'chirib tashlagan bo'ladi? Video qisqacha qilib, buni ommaga tarjima Telegramda chiroyli qilib material qilib berib qo'yamiz. Evaziga esa videodagi holat o'z tasdig'ini topmaganligi to'g'risida Telegram kanalda xabar joylashtirishga va'da beradi. Bo'ladigan gap, biz sizga qonuniy yordam. Qonuniy deganda, shu odam mana shunaqa murojaat qilgan edi. Bu odam murojaati sudi bo'ldi, holat tasdig'ini topmadi deb o'rnida material qo'yib beramiz. Ha, o'chirilgan. Tushundingiz? O'rnida o'sha material qo'yib beramiz. Ha, uni U tasdig'ini topmadi, u material o'rnida o'sha materialni qo'yib beramiz. Bizni rahbariyat bilan maslahatlashganimizdan keyin rahbariyat bo'ldi, endi majbur bo'ldi, pulini beringlar, mayli, berib yubor pulini deyishdi. Keyin bizni adashmasam, shu 29-dekabrlarda 10 millionni tashlab berdi. Keyin уже qolgan summani biza ko'chira olmadik, chunki banklar ishlamas edi, уже yangi yilga отдых ga chiqib ketdi. Keyin beshinchidan ish kuni bo'lishiga qaramay, ular bir necha marta so'radi bizdan pulni, qolganini tashlab beringlar dedi. Biz ularga tushuntirdik, qolganini tashlab beramiz, hozir pulimiz yo'q, hisob raqamda pul bor, hisob raqamdan o'tkazib beramiz, пока o'chirib turinglar videoni desa, yo'q, hamma to'lov tashlaganingizdan keyin, keyin o'chirib beramiz deb aytishdi bizga. Keyin Keyin majbur bo'ldi bizni huquq tartibot organlari ham murojaat qilishga. Ta'magirlik holatini niqoblash uchun bozor ma'muriyati Taftish uz bilan 40 million so'mga shartnoma tuzishga majburlanadi. Bu ish Sardor Hamidovga topshiriladi. Shartnomani imzolab tashlab bering, aka. Hop. Agar ishlamoqchi bo'lsangiz. Bo'ldi. Shartnoma imzolaymiz, qolgan summasini o'sha o'tkazib yuborsa, o'chirib berasiz, a? To'g'risini aytaman, man sizni gaplaringizdan xitlanolmanda. To'g'risi, buni o'chirib ber, boshqa qil, bu xuddiki kimnidir kimga ushlab berish, bu pul uchun. Aka, kimni kimga ushlab beramiz, aka? Nimani nimaga ushlab beramiz, aka, aka? Shu tariqa talab qilingan pullardan 10 million so'mi Sardor Hamidovning bank kartasiga tashlab beriladi. Ushbu jinoiy guruhning harakatlari ko'cha bezori to'dalarnikidan ortsa ortadiki, lekin hech qolishmaydi. Bu kimsalar shunchalik haddidan oshganki, bir necha o'nlab fuqarolarni ish o'rni bilan ta'minlab kelayotgan tadbirkorni obro'sizlantirish bilan qo'rqitib, chorasiz qoldirgan holda ko'p miqdorda pul mablag'larini undirishga urinishgan. Sud organlari vakolatini ham o'zlari amalga oshirishgan. Aniqlanishicha, jinoiy guruh a'zolari Eshquvvatova, Yo'ldoshev va Nishonovlar 2025-yilning noyabr oyi boshlarida Samarqand viloyatida faoliyat ko'rsatuvchi qurilish firmasi Black Star mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati to'g'risida ikkinchi tomonning mablag'i evaziga uydirma tafsilotlardan iborat videolavha tayyorlab, Taftish uz ommaviy axborot vositasi YouTube kanaliga joylaganlar. Undan tashqari, firma faoliyati to'g'risida yana ikkita video holatni tarqatish bilan tahdid qilib, kompaniya mudiri Xurshid To'rayevni Taftish uz ofisiga chaqirtirib, boshqa videolarni chiqarmaslik evaziga avvaldan ikkita tadbirkor o'rtasida 20 milliard so'mlik shartnomani ustidan go'yoki qarzi qolganday ko'rsatib, bir oy muddatda qo'shimcha 20 milliard so'm berishni majburiyati haqida tilxat yozdirib olganlar. Muddatini o'sha 15 kun deyaptilar. Mana shu Muddat ko'rsatyapti. Ha, muddat uchun bizga o'zi muammo chiqdi. Bizga hozir pul bilan muammo yo'q. Asosiy masala muddat. Yana tortishmaslik uchun man bir oy vaqt oldim. Yana tortishmaslik uchun bir oy vaqt oldim. Shu bilan birga, ishchanlik obro'siga qayg'urayotgan tadbirkorning katta miqdordagi pul berishiga osonlikcha ko'nganligidan xursand bo'lgan guruh a'zolari jinoiy to'da foydasiga alohida 60 million so'm talab qilib, jinoiy yo'l bilan olinayotgan pullarni niqoblash maqsadida Taftish uz bilan 60 million so'mlik shartnoma tuzishga majbur qilishgan. Tadbirkor belgilangan muddatda pulni berolmaganidan keyin jinoiy guruh a'zosi Eshquvvatovaning tahdidlari ortidan Yuldashev va Nishonovlar tadbirkorni obro'sizlantiruvchi videolarni o'z kanallarida tarqatishgan. Aka, 3 minut emas, 6 minut ham emas, 10 minut kutdim. Anaqa, bugun soat 6:00 da efir bo'ladi. Xullas, efirda, прямой efir ketadi. Прямой efirda hammasi ko'riladi, qo'yiladigan bo'ldi. Mana sizlarni biz shuncha kutdik. O'zi aslida manimcha shu 3 dekabrmi, 1 dekabrmi? Xullas, o'sha paytda berishinglar, berib tugatishinglar kerak edi. Bir oy muddat so'ragandilar-da. Bo'ldi, shu bilan anaqa qilamiz. Keyin sizlar ofisga kelsanglar, sizlar bilan u video chiqarish masalasi bo'yicha gaplashamiz, xo'p? Chorasiz qolgan tadbirkor ushbu videolarni o'chirtirish evaziga joriy yilning 8 yanvar kuni jinoiy guruh a'zolaridan birining bank kartasiga 30 million so'm pullarni o'tkazib bergan. Jurnalistik tekshiruv bahonasida go'yoki haqiqatni talab qilib, xalqqa yordam berayotganligini tinmay vaj qilib ko'rsatib, qonuniylikni ta'minlash borasida bong urib kelayotgan jinoiy unsurlar uchun aslida inson huquqi va qadr qimmati sariq chaqaga ham arzimagan. Jumladan, jinoiy guruh a'zosi Nishonov 2025 yilning 9 oktyabr kuni Namangan viloyati Chust tumanida yashovchilar Yusupov va Tumorovlar o'rtasida sodir bo'lgan janjaldan xabar topib, tergov organlari tomonidan jinoyat ishi yurituvidagi materialga aralashib, bir tomonning mablag'i evaziga ikkinchi tomon bo'lgan Tumorovlar oilasining sha'ni va qadr qimmatini tahqirlovchi, haqiqatga to'g'ri kelmaydigan yolg'on ma'lumotlar to'plab, jami 18 ta videoroliklar tayyorlab, 10 kun davomida ketma-ket o'zining kanalida tarqatgan. Aynan ushbu harakati uchun, ya'ni fuqaroning sha'ni va qadr qimmatini kamsitib, yolg'on ma'lumotlar tarqatish orqali sharmanda qilganligi uchun Pop tuman sudi tomonidan 2025 yilning 10 noyabr kuni Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 46 prim 1 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Xudbinlik domining tubiga sho'ng'igan ushbu shaxs sud binosidan chiqib, to'g'ri Tumorovlar oilasi oldiga borib, "Sizlarning oilangiz haqida yana ikkita video materiallarim bor, ularni ham tarqatishim kerak", deb ushbu videolarni tarqatmaslik hamda oldindan tarqatilgan bir oilani parokanda qiluvchi sharmandali uydirmalardan iborat 18 ta videoni internetdan o'chirishni va'da qilib, Tumorovdan 300 AQSh dollari pullarini tovlamachilik yo'li bilan olgan, lekin fuqaroni aldab videolarni o'chirmagan. Buni, dedi, o'chirib tashlashda, dedi, bitta yo'li bor, dedi, faqat, dedi. Aziz aka dedi, taftish uzdagi mani rahbarim ular dedi. Rahbarim dedi, ular bilan maslahat qilib olishim kerak dedi. Bundoq qildi, uchta degdi, man aytdimki $3000 bo'ladigan bo'lsa kerak emas dedim. Kerak emas dedim, yo'q dedi, $300 dedi. $300 dedi, man keyin cho'mchagimdan chiqazdim, mana aka shu bilan o'chirib tashlasang, mana $300 dedim. Bu keyin dedi $300 cho'mchakka soldi dedi. Buni dedi ikkalasini ham o'chiraman dedi, narigi 18 ta videoni ham o'chiraman dedi. Men buningizni dedi ijtimoiy tarmoqqa chiqazib nominani oqlab qo'yaman dedi. 3 kun, 4 kun o'tdi, 5 kun o'tdi, video chiqmadi ham, lekin narigi 18 ta videodan birontasi ham o'chmadi. Shundan keyin o'z jinoiy harakatlarini davom ettirib, $300 ga qanoatlanmasdan jinoiy sherigi Yo'ldashev bilan birga qo'shimcha 1 800 000 so'm pullarni berishni talab qilgan. Bizdan 15-kuni telefon qildi, meni ko'zim ko'rmaydi dedi. Bizga dedi montajga pul kerak dedi. 1 800 000 pul bo'ladi dedi. Biz aytdik, undoq bo'ladigan bo'lsa chiqazma qo'yaver, bizga kerak emas. Shu kuni san bilan o'sha kuni gaplashdik erkachi. San nargilarni o'chirib tashla, bizga bu videoni chiqazishing ham kerak emas dedik. O'rtadan 1 soat o'tgandan keyin yana bitta ayol kishini gapirtirib qo'yapti. Haligi telefonda ko'rsatgan videosini yana qo'yapti. Haqiqatda men tumor puldan haqiqatda jabr ko'rganman degizdirib yana video joylayapti. Hali pul bermaganimiz uchun. Jazosizlikdan quturib ketgan jinoiy to'da a'zolari Nishonov va Yo'ldashevlar oilasi sha'ni haqida qayg'urayotgan shaxsni ilojsizlik sharoitiga solib qo'yib, endilikda videolarni o'chirish 16 million so'm bo'lishini vaj qilib, jinoiy qilmishlarni niqoblash maqsadida jinoiy daromad iniga aylangan Taftish uz bilan 16 million so'mga shartnoma tuzishga majburlashgan. O'chiraman. Sizga qancha berish kerak unga? Nima deysiz? Qancha berish kerak? Shartnoma asosi, shartnoma nechi puldan manga Aziz aka? 16 million ekan shartnoma. Taftish uzga rasmiy shartnoma bilan chiqasiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hamma videoni o'chiraman, kelaman, sizdan A'dan Yagacha intervyu olaman deb, bir dona so'zini kesmasdan chiqarib beraman. Hozirda mazkur jinoiy guruh a'zolari Jinoyat kodeksining 139-moddasida nazarda tutilgan boshqa shaxsni sharmanda qiladigan uydirmalar tarqatib tuhmat qilish, 168-moddasida nazarda tutilgan firibgarlik, 165-moddasida nazarda tutilgan tovlamachilik, 244.6-moddasida nazarda tutilgan yolg'on axborot tarqatish jinoyatlarini sodir etganligi aniqlanib, ularning barchasi protsessual tartibda ushlangan. Hurmatli fuqarolar, ushbu jinoiy guruhning qilmishlari ustidan ichki ishlar organlariga kelib tushayotgan murojaatlarning ko'pligi ularning harakatlaridan jabrlangan boshqa fuqarolar ham borligini ko'rsatmoqda. Agar siz tasvirda ko'rib turgan shaxslarning jinoiy xatti-harakatlaridan jabrlangan bo'lsangiz, Ichki ishlar vazirligi tergov departamentiga 71 kodi bilan 231 40 66 raqami orqali murojaat qilishingizni so'raymiz. Internet foydalanuvchilarida yuqoridagi shaxslarning chiqishlaridan, davlat organi xodimlariga munosabatidan bular xalqqa yordam berayotgan edi degan xato fikrlar tug'ilishi mumkin. Aslida esa ushbu jinoiy guruh aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini oyoq osti qilib, oddiy xalq muammolarini daromad manbaiga aylantirib olgan.